Tolibon harakati Afg'onistonning Tojikistonga bevosita chegaradosh Chaxob tumaniga hujum qilgan. Bir politsiya nazorat nuqtasini butkul bosib olgan. 10 dan ortiq politsiyachini o'ldirgan. Tojikiston tomoni bu hujum yuzasidan rasman bayonot bilan chiqishgacha borgan. Mamlakat chegara qo'shinlari qo'mitasi toliblarning bu razil hujumlarini keskin qoralashlarini bayon qilgan. Mahalliy jurnalistlarga ko'ra, bu bayonot Tojikiston tomonining Chaxobdagi toliblar hujumidan jiddiy xavotirda ekaniga ham dalolat qiladi. И при этом заявили, что охрана границы осуществляется в прежнем усиленном режиме. Undan anglashilishicha, so'nggi kunlarda butun Afg'oniston bo'ylab yirik yo'qotishlarga uchrayotgan Taliban odamlar ko'z o'ngida o'z obro'sini ko'tarib olish uchun bu kabi ishga qo'l urgan. Afg'onistonning aynan Tojikiston bilan chegaradosh tumanini nishonga olgan. Ayni shu hujum manzarasida Tojikiston tomonining rasman ma'lum qilishicha, Afg'oniston bilan davlat chegarasi hanuz kuchaytirilgan tartibda qo'riqlanmoqda. Tojik chegarachilari butun chegara bo'ylab vaziyatni nazorat qilib turishibdi. O'zaro chegaradagi vaziyat borasida Afg'oniston tomoni bilan muttasil muloqotdalar va mavjud holatni sinchkovlik bilan kuzatib borishmoqda. Jurnalist Iskandar Firuzning aytishicha, oxirgi paytlarda narkotik moddalar kontrabandachilarining toliblar himoyasi ostida Afg'onistondan Tojikistonga o'tish harakatlari kuchaygan. Birgina so'nggi oylarning o'zida bunga o'xshash bir nechta holat qayd etilgan, jumladan o'tgan hafta Badaxshonda 4 ta kontrabandachi va 2 qurolli tolib o'ldirilgan.